Assalomu alaykum, hurmatli bahodirlar. Bugungi brifingda Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati hamda tumanlararo tuman sudlari tomonidan 2023 yilning 1-yarim yilligida amalga oshirilgan faoliyati yuzasidan ma'lumot berib o'tiladi. Jumladan Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati tumanlararo va tuman sudlari tomonidan 2023 yilning 1-yarim yilligi davomida odil sudlovni amalga oshirish borasida amalga oshirilgan ishlar tahlil qilinganda jami 13420 ta fuqarolik ishi ko'rilib hal qilingan bo'lsa, 2022 yilning shu davriga nisbatan 445 taga kamayganligi kuzatildi. Ko'rib tamomlangan 418 ta ishning asosiy massasini yoki 59.7%ini nikohdan ajratish va kredit shartnomasiga hamda qarzni undirish bilan bog'liq nizolar jami 8004 ta ishlar tashkil etadi. Ba'zi toifa ishlarining o'sish dinamikasi o'tgan yilning shu davriga nisbatan sezilarli ravishda ko'tarilgan. Jumladan 2023 yilning 1-yarmi davomida nikohdan ajratish bilan bog'liq 1816 ta ish ko'rib tamomlangan. Shundan 973 tasi bo'yicha da'vo talablari qanoatlantirilgan. Ushbu ko'rsatkich 2022 yilning shu hisobot davriga nisbatan 186 ta ko'p ish ko'rib tamomlangan hamda da'vo talabi qanoatlantirilib ajratilgan oilalar soni 43 taga. Sug'urta shartnomasiga doir 534 ta ish ko'rib tamomlangan, shundan 506 tasi qanoatlantirilgan, bittasi rad etilgan, 27 tasi ko'rmasdan qoldirilgan. O'tgan 2022 yilning shu hisobot davriga nisbatan ko'rilgan ishlar 119 tani tashkil etgan holda 415 taga ko'paygan. Jami ko'rilgan 13420 ta ishlarning 10434 tasi yoki 77.7% bo'yicha hal qiluv qarorlari chiqarilgan. 104 tasi yoki 0.8% bo'yicha fuqarolik ishi harakatdan tugatilgan. 2882 tasi yoki 21.5% bo'yicha ish bo'yicha da'vo arizalari ko'rmasdan qoldirilgan. 2023 yilning 1-yarim yilligi davomida Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo tuman sudlari tomonidan jami ko'rib tamomlangan ishlardan 949 tasi yoki 5.5% sayyor sud majlislarida ko'rilgan. Joriy yilning 1-yarim yilligi davomida fuqarolik ishlari bo'yicha tumanlararo tuman sudlarida 10125 ta arizalar sud buyrug'i tartibida hal qilingan bo'lib, ushbu ko'rsatkich 2022 yilning shu davriga nisbatan 3748 taga ko'paygan. Xususan sud buyruqlari toifalar bo'yicha tahlil qilinganda 2023 yil 6 oyi davomida 3182 ta yoki 43 milliard 278 million 932549 so'm undirish to'g'risidagi arizalar yozma bitimga asoslangan va qarzdor tomonidan tan olingan majburiyatlar bo'yicha 2320 ta yoki 3 milliard 796 million 110731 so'm kommunal xizmatlar to'lovi bo'yicha qarzdorlikni tasdiqlovchi hujjatlarga asoslangan undirish to'g'risida 127 ta yoki 3 milliard 86 million 148445 so'mlik arizalar ish haqi va unga tenglashtirilgan to'lovlarni undirish to'g'risida 2273 ta yoki 12 milliard 615 million 456976 so'mlik arizalar soliq va boshqa majburiy to'lovlarni undirish to'g'risida 2227 tasi esa voyaga yetmagan bolalar uchun aliment undirish to'g'risida chiqarilgan sud buyruqlarini tashkil etadi. Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atining apellyatsiya instansiyasida joriy yilning 1-yarim yilligida jami 434 ta ish shikoyatlar va protestlar asosida ko'rilgan bo'lib, ushbu ishlarning 383 tasini hal qiluv qarorlari, 51 tasini ajrimlar tashkil qiladi. Apellyatsiya instansiya sudlov hay'ati tomonidan ko'rilgan jami 434 ta ishlardan 91 tasi yoki 17.4% bo'yicha sud qarorlari bekor qilingan, 28 tasi yoki 8.2% bo'yicha o'zgartirilgan. Viloyatning barcha sudyalari tomonidan jami 146 ta xususiy ajrimlar, 62 ta xabarnomalar chiqarilgan. Surxondaryo viloyat fuqarolik ishlari bo'yicha sudlar tomonidan 2023 yil 1-yarim yilligi davomida 501 ta aholi o'rtasida ma'ruza, suhbat, uchrashuvlar o'tkazilgan. Televideniyada chiqishlar 24 tani, radioda chiqishlar 29 tani, gazeta va jurnallarda 21 tani, veb-saytlar orqali 139 marta chiqishlar qilingan.
2023 yılının birinci yarım yılligi davomida Surxondaryo viloyat sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'ati hamda tumanlar aro sudlari tomonidan ishlarning tahlili shulardan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat.